7 oktyabr склад ga yetib keldim. Hammaga assalomu alaykum. Доставка lar bilan tanishtirishni boshlaymiz. Xo'p, bu yoqda ikkita ortopedический matrasimiz chiqib ketyapti мебельщик ligi. Bu yoqda 8 santimetrli топпер imiz, faqat ichida memory emas, 2 ga 180 размер da chiqib ketyapti. Kechagi video обзор imizdan keyin сразу xuddi shu rangdan menga ham qilib bering deb topamiz. Murojaat qildilar. Bizdan bundan oldin 3 marta топпер olganlar. Bu 4-топпер lari. Xudo xohlasa, bugun yetkazib beramiz. 217 ga 180. Xo'p, buni usti серый, yoni oq, ichi ham серый, ichi ham oq bo'ladi. Ya'ni mana ichini ko'rasizlar, oq, yoni ham oq, lekin usti серый. Ya'ni ikkita rang сразу xohladilar, xuddi shunaqa bering dedilar. Bilasizlar, bizada любой размер va любой rangni bemalol buyurtma bersanglar bo'ladi. 6 santimetrli топпер imizda 4 ta chiqib ketyapti. 3 ta односпальный, bitta двухспальный. Xo'p, 220 ga 145, 8 santimetrli oppoq топпер imiz, 2 ga 168 santimetrli oppoq топпер imiz и 210 ga 160. Bu ham oppoq топпер larimizdan. Bugun oqlar rangi, mana bu ham o'zi oq yoki серый desa ham bo'ladi. Chunki ikkita rang ikki yoq tarafini bemalol ishlab turadilar. 2 ga 120 полуторка серый топпер imiz chiqib ketyapti, yonlar ko'rasizlar, бархатный. Xo'p, bu yoqda, так, bizda nima matras bu? Bu анатомический ekan. 210 ga 190, ko'rasizlar, qalinligi yaxshigina qalin и yumshoq matrasdan. Bu yoqda ortopedический matras, ortopedический matras. Mana bu bir kishilik ekan, 109, u yoq размер i 2 ga 109 bo'lsa kerak. Matraslarimiz ham chiqib ketyapti. Bilasizlar, eng sifatli matras qattig'i bo'ladimi, yumshog'i bo'ladimi yoki sifatli топпер 6, 8, 10 santimetrliklarni любой ini respublika bo'ylab bepul доставка si bilan faqatgina Toperuzdan buyurtma bersangiz bo'ladi. Albatta, sifatli narsani o'zimizga ravo ko'rgani sizlarga ham ilinamiz. Kuninglar yaxshi o'tsin.